Moshina абсолютно yangi, mashinani yangiligida salon laminatsiyalarini qilib berganmiz. Lyuks paketda bo'lgan, ko'rishinglar mumkin. Аккуратный ichlariga qayirib, зазор larni ham dodda qilib berganmiz. Ошибка larni ham qilib berganmiz. Nimaga глянцевый bo'ldi deganlarga, глянцевый ni клей i Matviydan мощный bo'ladi. Okam bizani полный Instagramdan ko'rib olib kelganlar. Bitta mana shu ruskachasini qildirib yuborsalar, xudo xohlasa, o'zimizda четкий bo'ladi. Bagaji shundoq ochilishiga ham mexanический ekan bu, elektronniy emas. Xullas, mana amtlariga ham qilib berganmiz, ko'ryapsizlar. Dog'da qilib laminatsiyalari bo'lgan, ikkita yonlarigacha. Okam bizani Instagramdan ko'rib olib kelganlar. Sizlarga ham shunaqa xizmatlarimizga qiziq bo'lsa, o'zimizga murojaat qilib kelaverasizlar. Ishinglarni mana shunaqa chiroyli qilib, главный si yaxshi mahsulotlardan bitirib beramiz, akalar.